Bonlar, munis onaxonlar, nurona otaxonlar, sho'x yigitlar, bugungi shodiyona kechamizga, baxt to'yimizga, visol onlarga tashrif buyurgan yaratgan Allohimning eng suyukli bandai mo'min musulmonlari, hammalaringizni bugungi shodiyona kechamizga Tursunovlar oilasi nomidan xush kelibsizlar. Nuriddin Tojisar deymiz. Albatta mana bugun ushbu xonadonga yaxshi niyatlar ila, muborak qadamlar ila, baxtli qadamlar ila kelin kelmoqda. Kelin yonida esa shahzodamiz turmoqda. Kelingizlar azizlar, shahzoda-yu malikani, kelin kuyovlarni yor yor kuyi ostida davramizning to'rida so'rida bezab qo'yilgan dasturxonimiz atrofiga chorlik degan yaxshi niyatlar ila yor yor kuyini boshlaymiz. Marhamat. Dunyo hazin yor yor aytgili. Ey ko'zlari quralay, yor yoringdan o'lgan edim, yor yoringdan tirilay. Qora tunda oq gulmidi kelinchakning libosi, ishqdan bo'lgan bir gulmidi uning nozi ibosi. Dunyo hazin yor yor aytgili. Ey ko'zlari quralay, yor yoringdan o'lgan edim, yor yoringdan tirilay. Marhamat, shahzoda-yu malikani davraga chorlaymiz.